Yolg'on masalan ba'zida hadislarda keladi, oilani isloh qilish uchun, ikki kishini isloh qilish uchun yolg'on gapirsa bo'ladi deb keladi. Shunda er xotiniga xotin erga yolg'on gapirishi mumkin degan joyi ham bor isloh uchun. U degan bir-birini aldab yursin degani emas u. Shimni yuvib qo'ydingizmi, yuvmagan bo'lsam ha yuvib qo'ydim deb. Kechqurun qayda qoldingiz desa o'rtog'imnikida qoldim deb boshqa yerda yurib. U emas, iroda qilingan narsa. Bir-birini aldab yurish emas. U yerda yolg'on gapirsa bo'laradigan o'rin qaysi o'rin? Gohida masalan xursand qilish uchun gapirish kerak bo'ladi yoki xafa bo'lmasin uchun. Masalan ovqat qalay chiqibdi desa yaxshi chiqibdi deb qo'yasiz. Yoqmagan bo'ladi ovqat o'zi sizga. Tuzi kammasmi, tuz joyida deb qo'yasiz. Tuzi kam o'zi. Yoki meni yaxshi ko'rasizmi deydi. Yo'q deb bo'ladimi? Ha yaxshi ko'raman deydi. Tushundingizmi? Shunga o'xshab ko'ngil gaplarida u. Lekin bir-birini aldab yurish ma'nosida emas u. Oilani isloh qilish uchun yolg'on gapirish degani shu. İki adam arasını isloh qilish uchun bo'lgani ham shu. Yani mesela palonchi meni g'ibat qilibdi desa qimmat ta'sir. Yomon gap gapirgani yo'q haqingizda deb qo'yasiz bo'ldi. Toyinki o adam o'sha xafalik ketsin, oraya isloh bo'lsin. Shunga o'xshagan o'rinlarda ishlatiladi. İmom G'azzoliy aytgan ekanlarki, İmom Navoiy aytgan ekanlarki, G'azzoliyning gapidan ko'ra yaxshi gapni topolmadim men shu yolg'on haqida degan ekanlar. İmom G'azzoliy aytgan ekanlarki, so'z gap maqsadga yetuvchi vositadir. Maqsadga qarab yaxshi yomon bo'ladi. Agar bir maqsadga bayon qilish uchun yolg'on ham, rost ham imkonli bo'lsa, yolg'on gapirish harom. Bu zo'r qoida aytgan ekanlar deyman G'azzoliy. Tushundingizmi? Agar qaysi bir maqsadgaki yolg'on bilan ham, rost bilan ham erishish mumkin bo'lsa, o'sha o'rinda rostdan boshqasini gapirish harom. Ya'ni yolg'on gapirish harom bo'ladi. Endi agar yolg'on bilan erishish mumkinu, rost bilan erishish imkoni bo'lmasa, o'shanda yolg'on qaraladi. Agar maqsad muboh bo'lsa, yolg'on muboh bo'ladi. Maqsad vojib bo'lsa, yolg'on vojib bo'ladi. Tushundingizmi qoidani? Ya'ni qaysi bir maqsadgaki erishish uchun yolg'on ham, rost ham ishlaydigan o'rinda yolg'on harom. Yolg'onsiz erishib bo'lmaydi qaysi bir maqsadga. Qaraladi, o'sha maqsad agar muboh bo'lsa, yolg'on muboh bo'ladi. Agar harom bo'lsa, vojib bo'lsa, vojib bo'ladi degan ekan. Odatda yolg'on urushda, hiylada shunaqa payt ishlatiladi xolos. Boshqa vaqt yolg'ondan chekinish kerak, o'ta yomon narsa.